We'll take care of someone. Run. Assalomu alaykum, toshda sizlarni Oybek Rahmatiyev va Ustoz Media. Do'stlar, bugun men birinchi marta prank qilyapman. Abu Sahib magazinida prank qilmoqchimiz. Mana telefonni, o'zi ishlaydigan telefonni, ishlamaydigan telefon deb ularga qaytarib bermoqchimiz ta telefonni va gap orasida telefonlarni o'qitmoqchimiz va reaksiyasini ko'rmoqchimiz. Do'stlar, yana bitta narsa, agar videorolik yo'qsa, yoqmasa like bosinglar. Keyingi videorolik sizlarga bog'liq, like bosishingizga va kanalga obuna bo'lishingizga. Hozir biz do'stlar sahna magazinga kiramiz. Ularga mana Ustoz Media kanal adminiga mana beramiz. Action siz yashirib turib. Yashirin kamerani olasiz. Hozir ishlab turibdimi? Yo'q, hozir yoqamiz. Hozir kirib, obязательно ketdimi o'zi? Obязательно hozir. Mo'minjon mana operatorda qilyapti. Keyin yana bitta narsa, Mo'minjon iloji bo'lsa chekaroq joydan olishga harakat qildi. Tani ketdi. Bo'laman mikrofonni. Do'stlar, xolos. Bu sahiy magazini reklama olmaz, mani hech kim tanımaydı bilgiyle patrocini tanışan mani tanışmaydı. Ulas bizde trash, bilmadım nima bo'ladi. Qani ketdik. Boshladik. Men shu yerda turaman. Mani kutishyapti. Хорошо, мы завод все гарантия. Мы джона говорим за завод. Я брать мы по заводу. Мы завод не имеем. Заводку вообще не имеем. Да. Мы заводку не имеем. Ты мне завери, вле завери. Али. Bu qozmas telefonmi? Xarisho, zavod sigaretasmi? Siz olib kelasiz, biz ko'rib beramiz, bazarano. Jo'natoram, savdoga beramiz. Bo'lmasqa olib kelib siz. Kerak yo'q. Razgovor problemalar. Yangi telefon olaymi bo'lmasa, yangisidan boshqa almashtirib bering bo'lmasa. Almashtirib beraman, xarisho, bo'lmasqa olib kelinglar, mendan olinganlik haqida isbot bor. Sizdan olmaganmi? Imindan, bulaqadan olganmi? Bulaqadan olasizmi? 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 Bulaqadan olasizmi?
Anaqa telefonlar bor ekan, shularda. Mayli. Ay, deyishki. O'k kelsan olishtirib berasiz. Deyishki, kalon, pokazite kalon. Anaqa telefonlar. Video pakoy. Ili iPhone 8. Ikki yuz so'm kosti. Korali. Bu ko'ra bo'lsa, qanday bo'ladi? Кто? Янги сидим опа. Янги ёқинча бо, мисол учун. Ман жооп бераман, просто ман жооп бераман, мен. Зарядка сиздерге қой берам. Қой берем, окей? Или бро, ёнов телефон берген, текшерип көрөм, окей? Алло. Текшерип көрөм, алло. Жи, себе уже больше так не делаем. А то так пожалеешь, тебе даже Бог не помогает. Кем, ты қайгаса бутсу? Мана нима ишти? Не курсу ёқ. 6 апротекалар нормали. Мана проблемалар бўлмайди булада. 5 тич маши афигизм. Қанча бўлди ёқ? 23 мингга бўлди. 23 мингга? 21 мингга, 40 мингга бўлди. Bunu qilamiz endi. Vobshe u qimmat tushib ketyapti. Bu tashlab ketsam yo'q, yo'q, menga bu mashinasini olib keling, uni alishtiramiz, yo bo'lmasa bu narsa qilamiz. Variant ko'p, uni просто без бумажки. Nikat. Bu mashinalar hamma narsalar bo'ladi. Hojimi? Bu tekshirib ko'rsam bo'ladimi? Rasmdan olib. Yo'q, matematika. Ha, 3 marta olib qaratdim, mana. Azizlar, chiqaramas, bu to'g'ri. Bir kuchim qilsa, tekshirib. Hozir. Bu o'zi aniq. Документ в курсе ничего, аккуратнее. Mana o'zi zavod qani blokka o'tdi, mana blokka bilan gaplashsa, qani o'zi? Qarashi blokka bilan gaplashsa, juda tinch soatlarda keladi. Telefon qilish kerak, yo agar blokka olingan bo'lsa, agar mayli tonish bo'ladigan bo'lsa, tanishmaysizmi? Ha, tanishman. Telefon qilib o'ki. Tanisa, problem yo'q, siz bunga aytmaysiz. Bu telefon qilib, oxirgi narxi qancha? Oxirgi narxi 23 ming. Ha, 18 dan olgan ekansiz. 22.5 ming oxirgi sa. Yo'qchi bo'lmadi, aka. Nima bo'lsa? Qimmatga tushib ketyapti-da bu. Yo'q, hozir qimmatga tushib ketyapti demaydi bu. Hozir keladi, problemasi hal bo'ladi narsasini. Qaytarib olasizmi? Tashkili xaroshot. Qaytarib olmaydimi? Zavodga garantiyasi bor, zavodga jo'natiladi, zavod o'zi kallasi bilan javob beradi. Yo'q, bu. Bu qancha vaqt qaytib keladi? Yangi bo'lgan telefonlar, aka bu. O'zingiz aytdingiz. O'zbekistonda o'yin sotilganmi? Ha, birovning garantiyasi. Biroy, o'zi bunaqa sotilmaydi. Biroy garantiya, bir yil texpoddeshdi. Hozir xohlasangiz, dokument olsangiz, hozirda o'zida o'xshatib demoq qilaman. Bu remont qilasiz. Qanaqa problem bo'lsa. Вот так я Bu operatorimiz sal nitoroda hali. Fotoapparat ushlashib bo'lmaydi xolos. Oldingizmi o'zi shuncha qolgan yugurganimizda? Sovuqda qoldim-ku. Hatto ham kirish qilsak bo'lardi. Ogohlantirib qo'ysanglar, rolga o'zi berardi mashinani. Endi sattam qoldi bizga. Bosh yog'ir. Kech bo'lganda qo'rqib ketinglar. Rolga kirib berardi mashinaga bo'lardi. Bunaqasi bunaqasi kamdan-kam bo'lsa kerak, namasdan chiqish O, bu yerda kamera ham bor. O'z tonish ko'rinadi, yo, birinchi marta meni ko'rib turibman. Chiqqanda fotoni ko'rganman. Kameraga o'tgan ekan. Bitta ko'rganman, mana shunaqa. Nimadir bo'ladi bular. Ya, o'tinaman. Fotoni siq ko'rinadi, shuncha mingdan asl. Bosh, jon, tanovlagan ro'mon. Tanovlagan ekan, tanishim. Qana telefon qo'yasiz? Hammamni telefon qo'yasiz. Telefon qo'yasiz. Arzon telefon berardim, kelishganimizda. Hozir sindirib tushirib qo'ysangiz ham problem edi. Hammam bor. Prank his qimmatga tushardi ular. O'zi mana. Bo'ldi. Qaraqa?
sizlar o'z bizdan ogohlantirsanglar. Oka nechta pul yig'ib bo'lmaydi. Aktyorlik 2000 yil. Bo'ldi. Bo'ldi. Inter as finalani aytdi, intervyu qani? O'p keling, boshqa og'ir tushib qoldi, seriozmi? Seriozmi, boshqa og'ir tushib qoldi, nima bo'lib qoldi odam? Ya, bo'ldi. Bo'ldi mana. Nega gulyapsan? Rahmat akana, salomat bo'ling. Ogohlantirib kelding, men toniy mana. Bo'ldi. Xayr, hammaga xayr, salomat bo'linglar. Agar video yoqsa, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Ko'rishguncha.